Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun sizlarning e'tiboringizga mashhur o'zbek filmlarida bir nechta rollari bilan barchaning e'tibor markaziga tushgan va hozirda ular kino olamida ko'rinmay qolgan mashhurlarni taqdim etamiz. Demak, Osmondagi bolalar filmidagi Nargiza, ya'ni Malika Alimova, retro filmlar sirasiga kiradigan Osmondagi bolalar filmidagi Nargiza obrazida namoyon bo'lgan Malika Alimova hozirda 2 nafar qiz farzandning onasi. U oilasi bilan Toshkent shahrida yashaydi. U bir necha yillar davomida turli xil tashkilotlarda o'z faoliyatini yurgizdi, biroq hozirda farzandlarining tarbiyasidan band. Kristina Tayirova Osmondagi bolalar filmidagi Lola. Osmondagi bolalar filmida Lola obrazini gavdalantirgan aktrisa Kristina Tayirova hozirda 36 yoshda bo'lib, oilasi bilan birga Qozog'istonning Olmaota shahrida yashaydi. Aktrisa san'at sohasini butunlay tark etmagan. Kristina Tayirova ayni kunda 3 nafar qizning tarbiyasi bilan band. Nilufar Hamidova, ya'ni Tutash taqdirlardagi Nargiza. Tutash taqdirlar serialidagi Milla obrazini, ya'ni kelin obrazini ijro etgan aktrisa Nilufar Hamidova 4 nafar farzandni tarbiya qilmoqda. U shu sabab bir necha yillar davomida ekranlarda ko'rinmadi. Biroq so'nggi kunlarda uni teatr hamda kinofilmlarda rol ijro etganligi barchaga ma'lumdir. Barno Nishonova Kichkina tabibdagi Nigora. Kichkina tabib filmidagi Barno rolini ijro etgan aktrisa Barno Nishonova AQShning Jorji shtatida istiqomat qiladi. U Kichkina tabib filmidan so'ng boshqa filmlarda suratga tushmadi. Hozirda uni 2 nafar qiz farzandi bor. Navroza Binazarova Shaytanatdagi Zaynab. O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Yo'ldoshning Shaytanat asari asosida suratga olingan filmda aktrisa Navroza Binazarova Zaynab rolini ijro etgan. U serialning 6-chi qismidan so'ng noma'lum sabablarga ko'ra suratga tushishdan bosh tortgan. Hozirgi kunda Navroza Binazarova rejissor sifatida o'z faoliyatini yurgizib keladi. Nargiza Ro'ziboyeva Opa singillardagi Nasiba. Opa singillar serialida Nasiba roli orqali ko'plab tomoshabinlarga tanilgan aktrisa Nargiza Sharmetova rejissor Oybek Sharmetov bilan turmush qurgan. Undan so'ng bir muddat ijodiy tanaffus qildi. Hozirda bir nafar o'g'il farzandni tarbiyalamoqda. Aktrisa O'zbek Milliy akademik drama teatrida o'z faoliyatini yurgizib keladi. Do'stlar, ushbu videorolikimiz yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimiz yangilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doim asla unutmang.